Bola canım, senga nima bo'ldi? Bilmadim, muzlab qoldirib ketdi. Nima? Issig'ing balanku. Muzda suv ichmading? Yo'q, muzda hech narsa ichmadim. Voy asalimi. To'xta. Hozir dori olib kelaman. Hozir dori ichib olsak hammasi iziga tushadi. Hozir terlasang issig'ing chiqadi. Tavatsin bolam, doktorga boraman, xo'p? Yo'q, ukol bo'lmayman. Asalim, ular senga ukol qilishmaydi. Faqat tekshirib ko'rishadi. Oyi, nima bo'ldi? Hech nima bo'lmadi, bolam. Nima uxlamayapsizlar? Hech nima bo'lmadi, uxlayver, bolam. Jinoyat bo'lib ketdi. Yo'q, kerak emas. Uxlayver. Ertaga ertalab ishga borishimiz kerak. Oye, ertalab ishga bormaylik. Nimaga? Men charchab ketdim. Xo'p bolam. Tong otsin gaplashamiz, xo'p? Uxlagin. Mazi yaxshimi? Ha, jon yaxshimi? Voy, kecha odamni qo'rqitib yubording-a? Choyini ichib olgin. Keyin ketidan bir piyola qatiq ichsang, ichingdagi issiqni oladi. Ha, bo'ladi aycha. Ol. Ol, jon. Oyi, har kuni ertalab bir xil choy ichamiz. Men ham tuxum qabisi yegim kelyapti. Hozir tez-tez choyini ichsanglar, keyin dalaga boramiz. Axirdagi balki bizga pul beradi. Keyin ro'zg'or qilib kelardik, a? Avvalo darajam. Hozir men choydan olib kelaman. Ukajon, sigirimiz bo'lib, har kuni sut, qattiq ichayotganimizga shukur qilgan quruqchaga nom botirib yeganlarimiz esingdan chiqdimi? Oyimni shunday qilib xafa qilaversang, oyimiz kasal bo'lib qolsalar, keyin nima qilamiz? Xo'p, akajon, kechiring. Bas qunday qilmayman. Thank you.
pahlavonlarim. Yaxshi, sizlarga yordamchim bor. Olinglar. Ayya, bugun fermaga ketam. Pul olsangiz, men aytgan ko'ylakni olib berasizmi? Olib beraman, qizim. Olib beraman. Xudo xohlasa, bugun pul olsam, hammamiz bozorga borib, keyin chiqamiz. Oyim, menga ham krasovka olib berasizmi? Olib beraman, toychog'im. Oyi, bu safar menimcha pul olmasangiz kerak. Nega? Chunki ana fermer amaki ham yangi mashina olib kelyaptilar. Menimcha bizning pulni ham ishlatib yuborgan bo'lsa kerak. Boy amakida pul ko'p. Biz ham pulimizga qarab qolmagan. Hozir so'rab kelaman, xo'p? Xo'p. Sen ukalaringga qarab o'tirgan, xo'p? Xo'p bo'ladi. Olinglar, Rustam, ol, ukam. Yo, bismillah. Karomat! Ha bu nima o'tirish bu? Karomat! Assalomu alaykum. Bu yig'ib terim ishlari qalay ketyapti? Yaxshi ketyapti. Mashinalar muborak bo'lsin. Ha qulluq. Ha kecha kelsam, ketib qolsam bola-chaqam bilan. Bu nimasi bu? Axir men sizlarga har kuniga pul to'layapman-ku, karomat. Men unaqa vaqtli ketib qolasanlar. Uzr aka, kecha vaqtli ketganimiz uchun bugun vaqtli keldik. Ha bo'pti, bor, ishingni qil. Xo'p. Turma, vaqt ketyapti, ishingni qil. Aka, pul beraman degandingiz. Bug'doy terimidan keyin. Karomat. Hozir mendan pul so'ramagan. Hozir ozgina puldan qiynalib turman. Ha, yaqindachi? Katta pul kelish kerak, shuni kutib turibman. Ana shu pul kelsa, sen o'sha dalada qilgan mehnatingni ham, mana bu bog'da qilgan mehnatingni ham hammasini to'layman. Birdaniga boyib ketasan. Qalay? Yaxshimi? O'shancha xavotiraman. Pulingni hammasini beraman. Pullarim bankda turibdi deb hisoblayver. Tushundingmi? Unaqa demang, aka. Bolalarim ochib o'tirishibdi. Qoni kamayib ketgan, doktorga ko'rsatishim kerak. Yaxshiroq yedirib ichirishim kerak. Keladigan kimni ham qolmagan. Bozorga boramiz deb aytib qo'yganman. Iltimos aka. Pul bering. Qanaqa yolsan aka, rahmat. Sen menga qara. O'zi farroshlik qilib yuroding, to'g'rimi? Ha, menga ish kerak deding. O'zim ishlarim yetadigan bo'lsa ham seni ishga oldim. Endi menga bir hafta ishlagan pesh qilib pul so'rayapsanmi? Zarurat bo'lmaganda ishlamasdim. Mana yangi mashina olibsiz-ku, jon aka, iltimos qilib. Men mashinani qarzga olganman, kreditga. Kallani qotirasan, pulim bo'lganda beraman, xavotirlanmang. Ozgina bo'lsa ham bering. Yo'q, qanaqa yo'lsan, ishonasanmi? Yo'q deyapman, yo'q. Bor ishingdan qolma. Ish beraman, baloga qolasan. Ish qilib Ahadbek pullarimni bersin-da. Voy, opajon, uzr, ming bor uzr. Hozir artib beraman. Yo'q, o'zim artib olaman, qo'y. Ne xayollaringiz parishon? Qiynalyapsizmi deyman? Bolalar katta bo'lishyapti. Ularni yedirib ichirish kerak. Shuning uchun ishdan tashqari Ahadbek fermerni bog'ida ishlayotgandim. Lekin 3 oydan beri pul olganim yo'q. Pul so'rasam, "Biratolasa olasan" deb aldab yuribdi. Xudo olsin, shartta keting unaqa ishdan. Qanaqa ketaman, gunorabi. Axir shuncha ishlab qo'ygan bo'lsam maoshim ham bor. Ketsam, ish haqqimni bermay qo'yadi. Yolg'iz ayolga qiyin. Ha. Odamzod hamma narsaga ko'nikib.
چیده ویرر کن لیکن بولالر آج اوترسه نما یکیسی کلگنه ایت آلمای ملتلب ترسه بونگه چید آلمسی کن یغلمه خاله بولالر از کفته بگنده بو ازاقلار رو خط گیلنه ایلاخم ایتگنس کسی ها ایتگنچه ماش کچه حالا انچه بار آلدم گیکرین آزارا یغب بگنم بارا یوغه اپا جان رحمت اوز قوشن ایولارن خمسیدن قرز اوگه من ماشم ده بیره مندم این ده سیزدن هم قرز بوله من من تاپر آیده بیره ارسیز کرورین رحمت خانه یور خمه نرسه آل دیمه کرامت السلام علیکم یخشمزن ابو پلیو پلیو دیسن دکان نصیب کلن تول در چکیب سمم آدم لردن قرض آگندم شونه ایوازی که بولگن بازار لیک نیگره مینه شو مسئله ده سید آمدین گوچرش ماخشد قسقسه ارتدن دلگه چکتاری میولن تیرش کری سنگ اخشگن ایش چکری یتگی ایش چلی همه سد دنگه سا بارب یخش لب میوانن یقی برسلارین اوشنده همه پولینی بیرم راستم ما؟ آلدنگ میغنات پولارینیم بیرم همه سنو خوش بیرسن؟ بیرم چون میوانن یقلسه بولده همه سن یقش کری خب چون دیمه؟ اوشنده سن بالاری بینن چکیب یخش لب تیرسن خوگم پولارین همه سن گره سنچ پولین خوش بیرم راستم ما؟ بولده اگه؟ ایتگه ایر طلبتن چکامیز که چکامی چکلانی خب بولاده گن حالی گیانیب تا بولا بارده جیانیم بده خوشنین بولا خوشن ایم چکن بودا ایت امان بایم چکن هم بی رحمت بابده خب ایتیل اما خمه پلمزو خوش کلانی که چکامیگه خب بولاده خب الو، السلام علیکم نازم اپا، یخشم اسیز؟ و علیکم السلام، یخشم اسیز؟ با هم اسیز کراماتای؟ بر هفته گیده پول آلو دیز نما هفته کلار ایسیزن چکب کالدم؟ پول آلرده کرر جانم، بیرده چکر جانم اکنده ای؟ قچان بیرست من پولم ما؟ من اوزم گیم زرز بواده پول بلن بیرد، آیا بلن یگروب آلرکن سنده؟ آپا جان اسم ده تروب ده شونه حرکت ده من بگن ماشم ما آلسم البته بار بیره من بگن ناقامی ده منم بگن ما اگر بگن ناقال ادگان بسه ایردگی شانیزگه باره جن جن قلب آلمه بلب کوی بگن البته پولیسه خیلی داره من بابسه خواه شانده اوزر سیزه کتر قویگنم چون خواه
tezroq katta bo'lib ishga kirsam, oyimning yig'lashlariga hech ham yo'l qo'ymayman. Faqat dam olib uyda o'tiradilar. Shunaq qiling akajon, men ham bog'ga borib charchab ketdim. Shunga ishlasak ham, ona bu yomon amak pulimizni bermayaptilar. Shunga oyim yig'layaptilar. Manzura, Rustam, tez oyimni oldiga borib chalg'itinglar. Yana tinov ko'ngidek yig'lab qolmasinlar. Anava yolg'onchi Ahad. Ertaga ham pulimizni bermasa, mendan ko'radiganini ko'radi. Ayblab turinglar o'taman. Mayli, xo'p. Ey xudoyim. Qachongacha qarz berganlardan bekinib yashayman? Ahad boyga insof ber. Tezroq halol ishlab topgan pulimizni bersin. Alo. Ha bolam. Nima? Qachon? Nima qildi? Rahimjon, sen singlingni olib, tez yordam mashinasida birga borgin. Men hozir boraman. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan singlim? Kendim yaxshimi? Gapira qol, vaqtim so'qog'idi. Haliki qizim shifoxonaga tushib qolgandi. Gemoglobini tushib ketibdi. Shunga dori-darmonga doim o'zi shifosini bersin. Qizim hozir doim bilan. Haliki aka. To'xtang, aka. Ne to'xtab tur, taksi kelib qoldi. Hozir 1 minut. Aka. Assalomu alaykum. Ya bu nima qiyaning bu? Ammo bu so'rasani. Ha, mana, qo'ng'iroq. Bossang bo'ladi-ku, karomat. Aka, uzr. Qizim shifoxonaga tushib qolgandi. Gemoglobini 70 ga tushib ketibdi. Nima qilay? Men doktormanmi? Bor, sura doktorni ko'rsat. Shunga men darvozadan butishim kerakmi? Aka, sura doktorga ko'rsatishim uchun dori-darmonga pul kerak ekan. Iltimos, ish haqqimni bering. Senden kurtulamam, munca. Pul yok, oy pul yok. Kekin ben senden şart olmamla iş kalmayacağım ben. Ne, şart olmayayım ben mi? Kursat, kanı kursat. Nama, siz bana şart olmamın hakkında yapırmayansınız ki? Şuna kadar yapırmayayım ben, o zaman bir şey mi miydi ben? Akma bu gelenin gibi, sen yürürsenler. Kim, pul yiyin talep kılın. Aki, az yine bu zeyen biri. Kızım, buna kadar... Pul yok diyeyim ben, pul yok. Ne yapsam mı? Pul yok. Qanaqa odamsiz? Bolalarim bilan dalangizda ishladik. Shu yetimlarni haqqidan qo'rqmaysizmi? Ha, qo'rqmayman. Nima edi? Qo'rqmayman. Nima demoqchisan? Men shunaqa halom yuqadigan odamman. Tushundingmi? Bor qo'lingni kelsa sud orqali olib ol. Ber, kallamni qotirma. Men sizni sudga berib o'tirmayman. Xudo jazoingizni bersin. Xudoga soldim sizni.
İlahim, kaytmasa razı mısın? Karab durayım, sizi Xudoga soldum. Kargışı özün görsen, ama kargabını mı gerçerdin? Sen ne aldın gülerim, üstas karga gel. Buradan kurmaken seni kurar mıydı? Var! Kızını yıklamazsan ben gel. Keçkeme beni ince. Şartnoma. Ahmoq mı? Bichora. Bolalarimni shuncha qiynab ishlatdim. Endi nima qilaman? Qizimni qanday davolataman? Ey Xudo, menga yordam ber. Bolammi? Bola, qayerga ketyapsan? Oyi, qo'yib yuboring. Qayerga ketyapsan? Oyi, qo'yib yuboring. Sizni ko'p yig'latdi. Bugun men o'zimni yig'lataman. Qo'yib yuboring, oyi. Bunaqa qilma. Ularga basket bo'lmaydi. Qo'lingdagi nima? Menga ber. Yo'q. Ber dedim. Menga ko'rsatib qo'yma, oyi. Bu nima qilganing? Sen meni o'ldirmoqchimisan? Ayt. Hech meni o'yladingmi? Seni qamab qo'ysam men nima qilaman, ha? Bering. Menga ko'rsatib qo'yma, oyi. Ber. Singlaringni o'yladingmi? Ukangni o'yladingmi? Bola, senin o'rniydi. Yashaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yur, ketamiz. Ne ana qizi? Oyi, bu chiroyli ko'ylakni kimga tikyapsiz? Bog'chadagi Gulnor xoling bor-ku? Ha. O'shalarga sovg'a qilmoqchiman. Nega sovg'a qilmoqchisiz? Voy asalim. Axir seni davolanishingga pul berdilar-ku, dori-darmoningga eslaysanmi? Ha. O'shaning uchun. Oyi, ana u xola yaxshi ekanlar-ya. Qaysi xola? Sizga tikadigan mashinalarini berardilar. Ha. Yaxshilar. Baraka topsinlar. O'zlari tikuv mashinasini menga berib yubordilar. Oyim zo'r chiroyli tikadilar. Hamma oyimga ko'ylak tikib bering deb iltimos qilib keladi. Endi bizlarning pulimiz ko'p. Zo'r-zo'r yaxshi ovqatlaymiz. Siz bizdan nima xohlaysiz? Karomat. Bilaman, men senga nohaqlik qildim. Meni kechir, iltimos. Men ko'plarga nohaqlik qildim. Hammani qarg'ishiga qoldim.
Bolam hozir kasalxonada. Ahvoli og'ir. Iltimos, meni kechir. Mana. Hamma pullarini olib keldim. Sizlarga yomonligim yo'q. Bolada ayb yo'q. Alloh shifo bersin. Mana bu haqqini ol, karomat, iltimos. Meni kechir, karomat. Kechir. Mayli. Yaxshi qol, karomat.